Bana şu dostlar erkin postu buladı. Şu erkin postiga yetmasdan. Bana ko'rganingizda mana shunday traktorlar sotilib turgan. Mana bu yer dostlar, bu mini traktorlarimizni yig'iladigan sexi, ya'ni mana shunday upakovka bo'lgan holda to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan keladi. Dvigatel 26 ta ot kuchiga ega. Qancha rasxod qiladi? Rasxod bularniki og'ir ishda 2 litr rasxod qiladi soatiga. Soatiga 2 litr, ya'ni yer haydaganda, pulik tortganda, o'sha chizil qilganda nima qilsa arava tortsa ham, ya'ni kuch bilan ishlagan paytda 2 litr soatiga rasxod qiladi. Lekin buni narxini qancha deyapsiz? 49 milyon 500 ming so'm bunisi. Hop. Hop, kafolat qancha bo'ladi bularni? Bularniki chiqazotgan zavod 1 yillik kafolat beradi. 1 yillik kafolat beradi. Bu silos. Silos qancha? Gruzoviy mashinalar uchun 7-8 litr juda yaxshi degani bu. 100 km uchun yuk ko'tarishi, gruzopodyomni 2,5 tonnagacha. Va bu dokumentalni biz 2,5 tonna deb yozib beramiz. Qulayliklarini eshitdingiz, ko'rdingiz, narxlariga keladigan bo'lsak, bu S31 deganimiz. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli do'stlar, men hozir traktorlar makoniga kelganman. Bu yerda juda ko'p traktorlarimiz bor ekan, har xildan. Kattasidan kichkinasidan bor. Dehqonchilik qiladigan, fermerchilik yeri bor deydiganlarga zavodskoy traktorlar bor. O'zimizda brend, O'zbekiston brendi asosida chiqarilgan, lekin Xitoyda ishlab chiqarilgan zavodskoy traktorlar sotiladi. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, manzil hozir biz Toshkentdamiz. Bu yoqda Erkin Post bor, Erkin Postni oldida. Erkin Post hamma bilasizlar. Shu joyda sotiladi mana shunday chingan traktorlari, 2 porshin, 4 porshin, oldi tortadigan, orqa tortadigan har xildan bor. Kabinali desangiz, mana orqada turibdi, kabinalilari ham bor. Hozir ko'rsatib beraman. Narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Eng arzoni 49 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Yer ham haydaydi, prisep tortadi, yana nima, chizil qiladi, xullas. Orqasiga moslab olasiz, dori sepadi, hamma ishlarni bajaradigan zavodskoy traktor. Rasxodlari ham unaqa katta emas ekan. Soatiga 2 litrdan boshlab 4 litr har xil sarf qilar ekan. Bu motorni quvvatiga qarab, ya'ni 26 ta ot kuchidan boshlab 26 ta, 30 ta, 40 ta, 50 ta shunaqa ot kuchli 4 porshingacha bo'lgan traktorlarimiz bor. Qiziq bo'ladigan bo'lsa tomosha qiling, sotib olishingiz mumkin. Yarim soat ichida sizga pulingni to'lasangiz, yarim soat ichida traktorni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Hech qanday muammolar yo'q. Pul o'tkazish har xil xohlagan usulingizda, ya'ni to'lovlar sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir obzor qilib ko'rsatib beramiz. Narxlari va xarakteristikalari bilan tanishtirib o'tamiz do'stlar. Bu yerda juda ko'p narsalar bor. Hozir birma-bir hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, endi hozir sizlarga traktorlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda katta, kichkina, kabinali, ochiq kabinasiz har xil modellardan bor. Men oxiriga o'tib, sizlarga eng yaxshisi, eng arzonrog'idan boshlamoqchiman. Narxlari arzonroq, ot kuchi ham arzonroq, pastroq. Shunisidan hisoblaymiz. Eng birinchi modellardan biri ekan, mana unisi bo'lar ekan. Bu Chimgan 260. Bu bir porshinli traktor bo'lib, buni ko'rayotgan bo'lsangiz, oldi balonlari kichkina, orqa balonlari kattaroq. Buni faqat orqasi tortadi. Qolgan modellarni hammasini orqa oldi tortadi. Shuning uchun qolganlarda balonlar hammasi baquvvat katta. Bu 26 ta ot kuchi dedikmi? Bir porshinli remelli dvigatel. Remelli dvigatel 26 ta ot kuchiga ega. Qancha rasxod qiladi? Rasxod bularniki og'ir ishda 2 litr rasxod qiladi soatiga. Soatiga 2 litr, ya'ni yer haydaganda, pulik tortganda, o'sha chizil qilganda nima qilsa arava tortsa ham, ya'ni kuch bilan ishlagan paytda 2 litr soatiga rasxod qiladi. Xalosda o'zi masalan xalosda yuradigan bo'lsa ham 2 litr bo'ladimi? Undan oz bo'ladi. 1 litrdan ham kam. Yarim litr ham bo'lishi mumkin. Undan ham kam. Xulosa hech qancha rasxod qilmas ekan, oz qilar ekan. Buni narxini qancha deyapsiz? 49,5 million bo'ladi. 49 million 500 ming so'm bunisi.
Hop, keyingi modeliga qiziqadigan bo'lsak, hammasi mana bir xil, eng xadavoy deb aytilayotgani bu 304 Chingan 304. Mana. Mana shu model bo'lib, bu 4 ta balon ham, ya'ni oldi orqa tortadi. Shunaqa 4x4 deyiladi-ku, shunaqa bo'lib. Buni ot kuchi 30 ta ot kuchiga ega. Bunda 2 ta porshinli. Lekin diametri katta bo'ladi porshinlar. Buniki kattaroq, baquvvatroq degani, ya'ni usilyonni og'irroq ishlarni ham yaxshiroq bajaradi degani, yer haydaydi, chizil qiladi, xullas orqasiga pritseplar ham bor, hozir ko'rsatamiz. Pritsep ulab olib, yuk tashisangiz ham bo'laveradi. Eng muhimi, bu 30 ta ot kuchli traktorlarning ichida O'zbekiston bo'yicha hech qaysi birida bartavoy reduktor yo'q. Именно mash modelda 304 chimganda bartavoy reduktor o'rnatilgan orqasiga. Orqasiga bartavoy reduktorlari именно mana shunda. Qolgan modellarda bormi yo'qmi? Qolgan modellarda yo'q. 404, 504 traktorlarimiz bunaqa emas. Faqat 404 S variantida xuddi shu bartavoy reduktor o'rnatilgan. Tushunarli. Buni kabina bo'ladimi yo'qmi umuman sizlarda iloji yo'q, ha? Kabina yo'q, shunday ochiq. Zavodga shunaqa chiqadi. Buni puli qancha? 107 million. U komplektda qancha bu nimasi bo'ladi? Komplektda zip nabor va tomi bo'ladi. Zip nabor bilan tomi bo'ladi. Boshqa narsasi yo'q. Bu yerda endi olib kirib yurishganligi uchun tomini yechib qo'yilgan, past bo'lganligi uchun. Lekin tomi bor. Bularniki unaqa remenni unaqa narsa emas. Ko'pchilik masalan, birinchisiga aytganimizda remenni motor передача deganimizga bunda unaqa emas. Rasxodini qancha dedik bunikini? Bularniki xolostoyga 1 litr rasxod qiladi soatiga. Xolostoyga 1 litr. A ishlagandachi, haydaganda 3 litr. Bir kunda masalan, yoki soxatga qancha yer hayda oladi bunday? Okay, men to'g'risi ko'pchilik shu savollar beradi, u traktorchiga bog'liq deb o'ylayman. Traktorchiga bog'liq. O'zim unchalik tushunmayman-u, texnikani tushunaman-u, lekin qancha haydaydi gektarni soatiga bo'lsa, men tushunmayman. To'g'risi u traktorchiga bog'liq. Traktor lekin nagruzkada bemalol ishlaydi, faqat o'zida kuchiga mos nagruzka berilsa, undan ortib ketmasa, traktor ancha 6 yil, 7 yil haydovchilar bor, hali motor mashina. Aytaylik, 10 litr yonilg'i bilan qancha yerda taxminan haydashi mumkin? 10 litr bilan. Yoki 10 gektarga necha litr rasxod qilish kerak? Bizda bo'lsa xarakteristikasida bularniki yoziladi, faqat soatiga hisoblanganda, shuning uchun bizda tushuncha faqat soatida ayta olaman. Demak, bir joyda nima deydi? Sekinroq bir joyda tezroq haydab ketadi, shuning uchun buni chiqarish qiyin. Yaxshi. Keyingisi 404 modelimiz bo'lib, buni oldi orqa, ya'ni 4x4 shunaqa bo'ladi. Faqat buni ot kuchi 40 ta. Narginiki 30 ta edi, buniki 40 ta. 4 ta porshin. It porshini 4 ta. Narginda 2 ta, ha? Bunda 4 ta. Buni puli qancha? Bularniki 117 million 700 ming. 117 million 700 ming so'm narxi ekan. Xo'p, narxini yaxshi kelishadigan bo'lsa, to'lovlar qanday bo'ladi? To'lovlar 100% to'lov, ya'ni naqd pul yoki перечисление orqali olsa bo'ladi. Leasing deganda masalan, kreditga boshqa deydi. Avvalo bank bilan gaplashiladi kreditni. Leasing esa o'zimizda hamkorlar bor. Agar leasingga qiziqayotgan bo'lsalar, bemalol telefon qilishlari mumkin, pulni tushuntirib beramiz. Qanaqa shartlari bor? Yaxshi, mana iloji boricha masalan, naqd deyishyapti, agarda bankda ya'ni shartnomalarni qilib xohlasangiz leasing yoki kredit iloji bor, faqat oladigan bo'lsa buni ham yordam qilamiz deb aytilyapti. Keyingi modelimiz bu 504 bo'lib, bu 50 ta ot kuchiga egami? 50 ta ot kuchiga. 50 ta ot kuchiga nech porshin? 4 porshin. 4 porshin. Bular ham yerda haydaydi, chuqurroq haydaydimi yoki nima bular? 504 bilan 504 farq faqat 10 ta ot kuchida, boshqa hech qanaqa farq qilmaydi. Unaqa ishlada, lekin ikkalasi bir xil ishni qiladi. 404 qilgan ishi 504 bemalol qiladi, 504 qilgan ishi 404 ham qo'ldan keladi bemalol. Ha, demak bemalol. Ozgina mo'shniroq 10 ta ot kuchiga. Quvvatliroq ozgina, ha? Shunaqa. Razmerlari bu 504. Uni katta kichikligiga ham agar obyomiga qaraydigan bo'lsangiz, mana traktorlarimizni ko'rinishi orqadan. Xo'p, orqasiga o'zlari moslab qiladigan bo'lsa, demak bemalol boshqa traktorlarnikini moslab qo'yib olsa bo'laveradi, plugglarni yoki yasab olsa. Mana bu MTZ 80 haydayotgan odamlar 3 qatorli plugini 504 ga taqib bemalol haydab yurishibdi.
504 demek MTZ traktörde plugunu bir nevi kapatıp 3 katorluğunu haydi yaptı. Benim onu haydi. Bu kabinalileri nima farkı var bunlardan? Bu neçi modeli? Bu 504 kabinali. Bu 504 hazır günü kabinali variantı. Hiç kanaka farkı yok. Narkı. Narkı da farkı kaladı. 149 milyon 800 bin bu adı narkı. Salken 150 milyon adı şüphet meselesi sizden burada. Bunların farklı şu kabinası borluydu da artık moşnesi hiç kanaka farkı kalmıyor. Kuvatı da başkası da farkı kalmıyordu. Kabinali şuna kadar. Люк, кондиционер қандай болды? Оп, мана модель қанақа модель бұл? Бұл 404S вариант дегеніңіз. Бұнда қандай өзгеше бір әлегісі бар еді? Бұланы бартовый редуктор орнатылған арқасында. Бұлар хам габариты кішкенірек. 404 оддий 404-ге қарағанда, чүнки көпшілігінің бауы кішкене, 404 қотталы қысы, мен шуны варианты алышса болады. 60 агетте мөлшерленген. Бұлар 70. Maşında ko'p farq bo'ladi. Tushunarli. Demak, buni ixchamroq. Quvvati o'zgarmagan, ot kuchi 40 ta, 4 poshinli, lekin hajmi sal kichikroq, ixchamroq. Shuning uchun farq qilar ekan. Tushunarli. Narxini 100 400 narxi bilan bir xil bu ham 117 million 700 ming so'm. 117 million 700 ming so'm. Kabinalidikini 100 49 million 800. Bu ikkala model bir xil. 404 kabinali. Bu 404. Demak, kabinali 404dankidan ham 504dankidan ham bor. Bu faqat 40 ta ot kuchiga ega 4 poshildi. Bu narxi 504 bez kabina bilan bir xil narxi, 404 kabinalining, ya'ni 128 million 400 ming so'm. Tushunarli. 504 test kabinasini ham narxi xuddi shunaqa. Yaxshi. Agar saloniga qiziqadigan bo'lsak, mana eshigi ochiladi. İçkerede bunda kondisyoner yok. O tepesi açıladı, lük açıladı. Ventilator var eken. Ventilator yani oldu. Hava şabada haydaydı. Hop, pardaları var eken. Bunun önünde. Eğer de ısık bulu diyen bulsa, kıyas düşse gözünüzde. Şimdi tartu alışınız mümkün. Bunun şu kabinanın içi. Bana. Magnetofonları var. Mana hozir traktorimizni yurgizib olib chiqamizda ishlatib ko'ramiz. Qani? Qanchalik zo'r yerda haydar ekan. Arkasiga elib chiqishdi. To'xtab, ko'tarib boshqa yerdan botiringchi. Ko'tarib yana boshqa yerdan tushiringchi. Hidrolik,
Mana shu do'stlar erkin posti bo'ladi. Shu erkin postiga yetmasdan mana ko'rganingizda mana shunday traktorlar sotilib turgan. Shu joyda mana do'stlar katta traktor, o Nargis katta, qolganlari mini traktorlar. Keyin bu yoqda presspad bor, boshqalari ham bor ekan bularni narxlari. Bu nima bu? Muravey? Muraveyga o'xshagan, faqat traktor motor bilan og'ir ishlaydi. 3 tonna yuk ko'taradi, samosval. 3 tonna yuk ko'taradi, samosval o'zi to'kadi. Traktor motor. Traktor motor. Qancha narxi buniki? Bularniki 69 million. 69 million. Narigi o'sha 5404. O 128 million 400 ming so'm. Kabinalisi. Mana 404S varianti edi, kabinasiz. Kabinasiz qancha? Bu 404S 117 million 700. Mana uniki arzonroqda 107 million. Va mana unday to'liq traktor, haqiqiy traktor deb aytilayotgan mana shu katta traktorimiz, buni narxini qancha? 342 million. Bu 342 million so'mlik katta traktor ekan. Bundan tashqari mana bunday pritseplarni yasab berishadi do'stlar. Bu pritseplarda narx qancha bo'ladi? 39 million. Qanchagacha yuk ko'taradi? 4,5 tonna yuk ko'taradi, 39 million so'm narxda ekan. Presspad bor. Bu qancha? Belarusskiy. Belarusskiy? Hop. Ularni narxi 117 million 800 ming. 117 million 800 ming. Hop, kafolat qancha bo'ladi bularni? Ularniki chiqazayotgan zavod 1 yillik kafolat beradi. 1 yillik kafolat beradi. Bu silos. Silos. Silos qancha? Ular 90 million bor. 90 million. Ukrainaniki. Ukrainaniki ekan bu ham 90 million so'm. Bular hammasi standart bo'ladimi? Standart. Kesishlari hamma yo'g'i mayda kesadi, yo'q. Ular regulyor. Nastroyka, ha? Nastroykalari bo'ladi. Nastroykalari bo'lar ekan, katta kichkina qilib. Tushunarli. U yoqda yana nima bor? Bu yerda o'sha mayda texnikalar. Xo'p, bu yerda bu mana haydagani. Ha, narigi haydagani bu. Sel, 3 qatorli. 3 qatorli selka, ekkani. Bular qancha? Bu 9 million narxi. 9 million so'm narxi. Traktorlarga hammasiga tushaveradi ularga. Mana bu yer do'stlar, bu mini traktorlarimizni yig'iladigan sexi, ya'ni mana shunday upakovka bo'lgan holda to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan keladi. Yap-yangi hamma joyda. Va bu yerdagi sexda bu yig'ilish jarayoni. Mana traktorlarimizni mana bunday butun holga keltirilar ekan. Xo'sh. Bu yerda bu motorlar, ha? Bu motor. Motor qismi, kuzov, baloni, hammasi nargi balonlar alohida keladi shekilli yo yechib olinganmi? Yo, yechib olinganlari ham bor, birorlari alohida keladi. Alohida keladi. Ha, mana bunday bu yig'ilgan holati. Yig'ilgan tayyor holat. Qancha vaqt ketadi yig'ishga? Yig'ishga bir kunda o'zi bizada shu 9 ta 10 ta traktor yig'iladi. Bir kunda 9 ta 10 ta traktor yig'ilardi, ustakalarimiz bu yerda yig'ish jarayoni. Ya'ni hammasi yangi keladi, bu yerda yig'ib sizlarga keyin yer haydagani yoki ishlatgani olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Va bundan tashqari bu yerda orqa tarafda naryoqda pulklarni yasaydigan edi. Bu nima, ramasimi? Bu frontalni pogruzchik, traktorni oldiga ulanadigan. Frontalni pogruzchik, ya'ni oldi tarafdagi kovush, ya'ni bu qancha yuk ko'taradi? 500 kilogacha yuk ko'taradi. 500 kilogacha yuk ko'taradigan pogruzchik traktorda. Bu alohida qo'shib berilmaydi-da, bu alohida sotib olinadi. Prosta aytmoqchi bo'lsam, ko'pchilik so'rab keladi, lekin ularda markasi boshqa modeldagi traktor bo'ladi, ularga tushmaydi. Ularga tushmaydi, faqat bu yerdagi mana shu 404, 504 ga tushadi. Ey, bemalol ko'tarib 500 kilogacha yukni tepaga oladi. Nech metr tepaga balandlikka oladi taxminan? Bular taxminan 2,5 metr bemalol. 2,5 metr ola. Narxi qancha? Bular 41 million 700 ming, mana shunaqa bo'ladi. 3900 deb. 3900 agar valyutaga aytadigan bo'lsak, shunaqa bo'ladi. Bu alohida bu eski variant. Eski varianti, rangi boshqa ekan. O'sha birinchi aytganimizdek, faqat tortadigan eski variantini nusxasi qopti. Nusxasi qopti. Mana bular bitganlari. Bu tayyor. Bu tayyor.
Bu neç pulligi? Bu 149 million 500 minglik. 149 million 500 minglik yig'ilgan. Bu 128 million 400 ming so'm. Ot kuchi bunda 40 ta, unda 50 ta. Shunisi bilan farq qiladi. Hamma joyda motorlari 4 poshin, qolgan joylarda hech qanday farqi yo'q. Shu ot kuchida ko'pligida, ozligida. Shuning uchun narxida ham farqi bor. Mana shu Xitoydan kelayotgan gruzovoylarimiz, Kia, Bongo, Chang'an deysiz, o'shalarga o'xshagan. Faqat buni markasi nima dedik? Dongfeng markasi. Dongfeng. Shunaqa. Bu S31 varianti, ya'ni 2 kishilik salon kabinasi, S32 4 kishilik orqada ham bor. Xo'p, sharoitlari. İçkarda kondisioner, hamma yo'q bor. ABS tormoz, elektron shlitel rul, oynalari elektropodyomli, ichida hamma sharoitlari bor, tablolari elektronli qilingan bularni, ya'ni bo'li zamonilashgan. Ham bularni qulayligi, bularni motori ancha kuchliroq bo'ladi. Nechta ot kuchi? 115 ta ot kuchi bo'ladi bularda. 115. 115 ta ot kuchi. Keyin bularni motori Euro 5 Eco standartlari bo'yicha, hozirgi payt ko'p changallarda Euro 3, Euro 4 motor chiqyapti. Bular esa Euro 5 motor chiqyapti. Ya'ni bular iqlimga bo'li moslashgan hamda juda kam benzin rasxod qiladi, ya'ni 7-8 litr. Unaqa gruzovoy mashinalar uchun 7-8 litr juda yaxshi degani bu. 100 km uchun yuk ko'tarishi, gruzopodyomni. Yuk ko'tarishi 2,5 tonnagacha. Va bu dokumentalni biz 2,5 tonna deb yozib beramiz. Hozirgi paytda ko'rgan bo'lsangiz, men bu Bongo'li Porter'larga ofitsialni gruzopodyomni 1 tonna deb yozishadi, lekin ular 2,5 tonna ham oladi. Bular ham xuddi shunday, undan yuqorini ham albatta shunday bo'ladi, faqat bular qonuniy top dokumentalni 2,5 tonna yoziladi. Ya'ni misolchi keyinchalik GAIda ham muammolar bo'lmaydi. Bizadan kuzov qildiradigan bo'lsanglar, bizadan olib chiqib ketayotgan dokumentga ham tayyor o'zi kuzov bilan chiqqandek qilib yozib beramiz. Ya'ni keyinchalik GAIda umuman muammo bo'lmaydi. Zavodskoy kuzov bilan kelganda, xolodilnik desangiz, xolodilnik oddiy masalan to'sib tent bo'lsa tent. Xohlagan turdagi, 3 xil turdagi o'sha kuzovlar bilan qilib berishadi va dokumentlari ham o'zi bilan birga bo'lar ekan, ya'ni zavodskoy zavoddan xuddi shunday chiqqanday qilib bo'lar ekan. Boshqa hech qanday muammoingiz bo'lmaydi. Mana qulayliklarini eshitdingiz, ko'rdingiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu S31 deganimiz narxi 171 million bo'ldi. Hozirgi payt dollar kursiga o'zgarganda 16 ming dollar bo'ladi. 16 ming dollar. Bunisi bular esa 176 million bo'ladi. Dollar kursida 16500. 16500 dollar razlitsasi bor ekan. Farqi bor. Naqd derechlarini ham olamiz, lizing va kredit usullari ham bor. Qancha dedik? Uzunligini 200. Buni uzunligi 290 ga, buni 60 bo'ladi yana. 290 ga, buni 60. Buniki 220 ga, buni 60 bo'ladi. 220 ga oldi. Yuk ko'tarishga kelasiniki bir xil. Yo'q, ikki xil, chunki bu borti kichkinaroq. Bularda 1,5 tonnagacha yuk ola oladi. Bular 1,5 tonnagacha. Tonnagacha, bular 2,5 tonnagacha ola oladi. Tushunarli. Hamda biz ofitsialni garantiya beramiz. Ya'ni garantiyamiz og'izda emas, qog'ozda bo'ladi. 1 yil va 20 ming kilometrga garantiya beramiz. Korobka, motor va zadniy mostki. Hamda barcha original ehtiyot qismlari bilan o'zimiz ta'minlaymiz. Servislar. Servis, hamma servisimiz bor o'zimizda kerakli mahsulotlar. Chunki konteynerda kirib kelayotganda bular o'zini bilan zapchaslar bilan ham birga kirib keladi. Keyinchalik to ko'rsatmasi qanaqadir muammo bo'ladigan taqdirda ham o'zimizga xabarlashsa, biz hamma kerakli narsalar bilan ta'minlaymiz. Tushunarli. Bundan tashqari do'stlar, bu firmada shunday xizmat turi bor ekan, ya'ni Chang'an va boshqa mashinalarga orqasiga mana bunday 3 xil turdagi kuzovlarni qilib berishar ekan. Mana zakaz uchun TP-linkga ham qilib berishibdi. Sizni reklamangiz bilan buyurtmangiz asosida xuddi shunday qilib beriladi. 3 xil turdagi deganimiz, ya'ni birinchisi xolodilnik bo'lsa, ikkinchisi oddiy termostat bo'ladi. U yerda oddiy shabada bo'lsan bo'lsa, bu qanday ochiladi? Ichini ochaylik. Mana ichini ochib ko'radigan bo'lsak, bu oddiysi. Ha, bu oddiy tent hisoblanadi. Oddiy tent. Agarda xolodilnik varianti bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'zi sendvich panel bo'ladi bu yerda. Qarang, buni hozir tashqi tarafi alkofon bo'ladimi?
Xaldeyning bo'ladigan bo'lsa, xaldeyning bo'lsa alkapondan qilinadi. Ichkari yo tashqarisi? Ichkari, tashqarisi, sendvich panel, orasiga penapla suriladi. Penapli, ha. Refrijerator qo'yiladi tepaga. E, tepada o'sha oxladitel, ya'ni sovutgich bo'ladi. U sovutgichda bular o'zlarini mashinalarda regulyorkasi bor, ya'ni necha gradus ushlash, eng maksimum necha? -15. -15gacha shu beradi. -15gacha ushlab beradi, ha? -15gacha shu beradi. Xo'p, bundanda oddiysi qanday bo'ladi yoki eng bundanda oddiy ten eshiksiz bo'ladi. Eshiksiz? Eshiksiz o'qish yetadi. Material nimadan bo'ladi? Xuddi shunaqa bo'ladi, ten tortiladi faqat orqaga, eshik bo'lmaydi. Eshik bo'lmaydi. Ustiga ten tortiladi, orqa borti qoladi. Ha, orqa borti qoladi. O'sha ishini nimaga qildashadi? Misol uchun qayerdir qo'yib ketishganda ichida misol yuki bo'ladigan bo'lsa, ha, qandaydir qimmatroq yuki bo'ladigan bo'lsa, ishini bemalol qulflab ketsa ham bo'ladi. Tushunarli. Yoki mana misol uchun polni orqani to'ldiradigan bo'lsa, ya'ni yuklar tushib ketmasligi bilan ishini to'ldirishadi. Ay, o'zimizda Bongo, Changan deydi, o'shalarga ham qilib berasiz. Bizga Ruzoy mashinalarga biz o'zimiz stand yasab beramiz. Ya'ni Changan, Labo. Narx qancha? Narxi shu $400 boshlanadi. Boshqa modellarga kelsa, bortini razmerini o'lchab, razmeriga qarab, katta kichikligiga qarab. Hozir mana shu necha pullik masalan, nechiga necha kvadrat qancha chiqqan taxminan? Hozir balandligi 1.85 bo'libdi. Ichidan olib chiqqaningizda bemalol 1.85 lik odam yuradi ichida bemalol. Odam tik yuradigan holda, holatda bo'lgan. Holatda bo'lgani shuni $400 qilib beryapsiz. Buni olib 600 dollarga. Bu $600. Agar eshiksiz bo'ladigan bo'lsa, u 400 ga aylanadi. Tushunarli. Hamma mashinalarga xalidinliklar necha pul bo'ladi? Xalidinliklar $2000 aylanadi ko'p. 2000 o'rtachasi 2. Undan arzonroq ham chiqib qolishi mumkin. Ha, mana shunday katta obyomda bo'lsa, $2000 qilinadi. Agar mashina bundan kichikroq bo'lsa, uni arzonroq ham bo'ladi. Bo'yi 185, uzunasiga qancha? 2.5. Uzunasiga 290 bo'ladi. 290 bo'lar ekan bulardagi. Tushunarli. Bularda mana xohlasangiz ham unda kichkina bo'ladi. Bularga sal arzonroq bitar ekan. Arzonroq bo'ladi, chunki bularning borti kichkinaroq bo'ladi. Shuning uchun kabina hisobiga bort kuchaytirilgan bo'ladi. Yaxshi.